Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bizani kuzatishdan charchamayapsizlarmi? Voy, kuzatinglar ham. Iltimos, sizlardan yomon kommentlar yozmanglar, masalan, iltimos qilaman, o'rtoqlar, kecha beganani to'y yani yo, man ukajonimni, Ahmatimni to'yi bo'ldi. Qadrdonlar davrasida kim o'zini to'yida o'ynamaydi, o'ynab kulmaydi. Etiklar faqat bizaniki ko'zga ko'rinadi. Tavba qildim boru. Mazza qilib g'uborimdan chiqib, sakrab, sakrab yotib olib, lekin yotib olmadim, ulgurmadim. Yo, yotib o'ynadim, qattadir. Ani o'zimiz stilimda. Mazza qilib dam oldim. Bolalar baxtli bo'lsin. Shu kunlarga hamma yetib borsa. Ilohim hammani uyda shunaqa to'yli bo'lsin, Xudo xolasa. Tak shu Ahmadjonim egasi chiqdi. Kelinim bilan qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Kecha vashi mazza qilib ordik. Xizmat qilgan hamma san'atkorlarga, yaqinlarimizga ham katta-katta rahmat.